Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Swix Gamer. Bugungi videomizda men yangi o'yin yuklaganman. O'yin o'zbek moshinli o'yin. Bu eng zo'r o'yin. Buni qayerdan keldingiz? Mayli, bilmayman, balobatdan kelgandir, do'stlar. Mayli. Qani, ketdik unda. Bu o'yinni sizlarga birma-bir ko'rsataman. Hop, do'stlar, bu videomizda bu eng zo'r o'yin deb eshitganman. Shuning uchun Telegramdan yuklab qo'ydim. Do'stlar, bir minutga vaqtinglarni olaman. Bu o'zbek moshin, o'zbek karpankin devo, mana shu o'yin Telegramda yuklasanglar ham bo'ladi. Bu eng zo'r o'yinlardan biri. Mashinalar bo'yicha ikkinchi король o'yin bu. Do'stlar, o'shaning uchun tekin mana yuklab olishinglar mumkin Telegramda. Yozganlar ko'rasin. Hozir ozgina olaman, do'stlar. 1 2 1 2 turda o'ynayman. Hozir, do'stlar, qarasizlar. Bir sekund, bir sekund. Do'stlar, qarasizlar. Hozir bir minut, bir minut, bir minut. Do'stlar, bo'ldi, to'g'ri bo'ldi. Ketdik unda, do'stlar, shaharlar aylanib chiqamiz. Like, obuna esinglardan chiqmasin, iltimos. Men yaqinda 10 ta obunachi bo'lsam, har birlaringizga obunachimga 20 mingdan berib chiqaman. Og'zingizga 100 mingdan tashqari любой pulni aytsanglar, beraman lekin. Mayli, do'stlar, kechirasizlar, og'zinglarga to'g'rimi. Ozgincha yo'q, do'stlar. Kechirasizlar, ozgina olaman. Hop, 12 ta almashtiraylik. Malibu olaman, mayli. Malibu bo'ldi, ketdi, do'stlar. Primer yomonda, do'stlar, nima? Og'izligimni so'q. Malibu bor yeganda lekin. Ovozi ham zo'r, mayli, zo'r. Tekshir ekanki bu. Hop, mayli, to'g'ri bo'ldi. Do'stlar, mana shu yerga razm olaman hozir. Fight bana bana bana. Hozir, do'stlar, bo'ldi, do'stlar, to'g'ri bo'ldi bu. Malibu chaqiradi, do'stlar. Malibu do'stlar. Mana, do'stlar. Kortej qilamiz, do'stlar, hozir. Mayli, kortej deb qo'yaylik. Do'stlar, ketdik, do'stlar. Kortej qochish kerak. Bak yetolmaydi turadi. Yetoladi, просто motor farq qiladi, do'stlar. Kortejdagi do'stlar. Malibuga teng kelayotganing yo'q. O'zing mashinalardan Malibuga teng kelolmaysanlar. Do'stlar, tushunib. Qaraylik, do'stlar. Mashina yomon lekin. Ya'ni o'ldim, do'stlar. Chevrolet yomon. Hozir, do'stlar, Li9 olaman. Hamma mashinalarni tanishib ketaman. Li9 olay, do'stlar, bir sekund. Asabimni o'ynaman. Parkovka qo'yib. Faqat, do'stlar, ko'rasizlar. Qochish kerak. Bular devonasi qo'ydi Li9ni. Mana shu burilish yomon azob. Do'stlar, bu o'yin kimga yoqqan, kommentga yozinglar. O'zbek kimga yoqsa, o'zbek parking deb yozib ketinglar. Qochish kerak, yomon soldi Gentra. Вообще. Qochamiz, Li9 teng kelolmaydi Gentra. Просто пойди, трасса же, пойди. Jim tur bular. Hop, obunachilar va e'tibor bo'lmasa, do'stim. Shu akamda, конечно. Bu ham ikkinchi Rossiyani, do'stlar. Oo, do'stlar, buni qaranglar. Biz ham buni do'stidan bo'laylik. Endi bunday aylandik. Tavba yo'q, yana qo'yyapti-ku bu. Oba, man nomerim tanib qoldi deyman. Do'stlar, qaranglar. Ishni qaranglar, do'stlar, do'stlar. Mayli, do'stlar. Gentra hatchimiz. Gentra Nima razm oldim? Drift qila olamanmi deyman. Nima qila ekanman? Tushib qo'ydim, do'stlar. Orqamdan kelishyapti, gay qo'yyapti, do'stlar, beri. Gay qo'yyapti. Yo'q, tutolmaysiz gayxon. Ichidan haydaydi, do'stlar. Ichiga kim kelolmaydi. Ko'rdim. Do'stlar. Gentra qo'y. Shulardan haydayveramiz, do'stlar. Trassa ketdi, do'stlar. Trassa. Trassa ko'rganman cho'paman, do'stlar. Faqat trassa cho'paman. Razgonga nechi ball, do'stlar? Tushib olishga nechi ball? Komment yozinglar. Bular tushib olishga nechi ball, do'stlar? Mayli, do'stlar. Toshkent shahrini ko'ryapsan, do'stlar. Iltimos. Muzika qo'y. Do'stlar, muzika ko'ring. Do'stlar, endi ekranni solamiz. Mana kelyaptim. Ana ular kelyaptim deyman, do'stlar. Qanot. Бля. Do'stlar, turishim qaranglar. Nasti. Taxlanyapti. Turishingdan jonim. Turishingga gap yo'q. Do'stlar, yaxshi. Gay qo'yapti. Razgonga nechi ball yoqqan? Iltimos, do'stlar, Eqonak uchun like, obuna bosib qo'yinglar, shuncha mashina ko'rsatmaslar uchun. Ham charostimi? Mayli, charosini ko'rsataman. Charos ham qiz bola ismiki bu. Qachon sirdi Birinchi BYD. Yo'q, mana do'stlar, buni qaranglar. Tort dalbayob. Вообще zo'r tortyapti. Razgonga nechi ball, do'stlar? Hozir nima mashina olsam? Ha, mana shu bo'ladi. BYD bu. Hamma BYD ko'rsataman, do'stlar, hozir. Mana tashqarisidan qo'lida mana. BYD razgondan ko'rsataman, do'stlar. Shu BYD yo'q. BYD shunday tortadi. Kimga BYD yoqsa, like, obuna. Kimga Econax, kimga ana Onix bilan Econax Gentra yoqsa, komment yozsin. Iltimos, do'stlar. BYD Onix. Layk obuna esinglardan chiqmasin. Iltimos, 10 ta obunachi bo'lay хотя бы. Mayli, do'stlar. Let's go! Videoyim kam bo'lsa do'stlar, sizlar uchun video chiqaramanki mana. Iltimos. Mayli, BYD. Hali do'stlar, like bosinglar, videolarimni ko'rasizlar. Do'stlar, sizlarga bitta gap aytib ketaman. Man yomon bo'lib, keyin bitta Veko Gamer yozasiz. Ana BYD Chazorga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Sizlardan nima ketdi? U meni akam edi-da, iltimos, do'stlar. Maylimi, kim obuna bo'lgan bo'lsa, unga 30 ming qilib qaytaraman. O'shaning uchun tezroq obuna bo'linglar. Obuna bo'ldim deb kommentga yozsanglar, 30 ming kartalaringizga fishit bo'ladi. Mayli. Hop, do'stlar, ketdik undan ko'ra. Oy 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 oy, do'stlar, urdim. Uzr, do'stlar, shavqimni. Ichini ko'rsataman mana, do'stlar. Jonivor deb o'xshaydi. Do'stlar, Alo. Alo. Ha, mermisiz? Merman, nima bugun qishloqqa kelmading? Mashina haydayapsan? Ha, merman, shahargaman, diskotekaga. Yo'q, qizlar bilanmi? Qo'yib qo'ymasmisan, Yutul? Alo. Nima? Senga bir gapim bor. Nima deysiz, mer? Tezroq gapiring. Nima mashinasi? BYDmi? Ha, BYD. Ha, BYD. Man короче, yangi merman, bilasan? Ha? Jamolni xotini bo'laverman. To'y. Alo. Alo. Короче, janob mer, Jamol ajrashgan, nima qilsangiz qilavering. Jonidan bu qizni. Man uni baba asraydigan er emasman. Nima qilsangiz qilavering, man ishim yo'q. Siz mersiz erga. Bola ertaga qishloqqa kel. To'y Bo'pti. bo'ladi. Saybat qildi, do'stlar, bular. Ertaga to'yni videosini rasmga olib, videoda qo'yaman, do'stlar. Alo. Alo. Kim bu? Men BYD kompaniyasidan telefon qilyapman. Ha, kimsiz, aka? Bu emas. Adashmasam, BYD razgon tez tortar ekan, a? Aka, bu emasdan gapiring хотя бы. Ha, короче, men qishloqqa hozir qishlog'inglarga BYD salon o'tsami deyotgandim. Kerak emas, man qo'ymayman. Короче, do'stlar, shahardan olamiz. Ha, lekin qishlog'inglarni maqtashyotgandi-da o'shanga. Ha, bir Nerdan so'rang, qani bir, man bilmayman. Merda, adashmasam, to'y ekan ertaga. Ha, to'yi. Ha, lekin To'y. aytib qo'yay. Jamol. Alo. Alo, ha. Lekin Jamol ajrashmagan. Nima? Xullas, sizga BYD Chaser degan mashinani sovg'a qildik. Rahmat kattakon tul. Hop. Hop, mayli, do'stlar. Bugungi videomiz shundan iboratdi. Like, obuna esinglardan chiqmasin. Videosi ham, do'stlar. Mayli, like uchun ko'proq qilamiz, do'stlar. Hozir sizlarga bu bironta tuzuk mashina ko'rsataman. BYD Chazor olaman. BYD Chazor. Yaqinga mana savdo qilishdi. Uni qaranglar, do'stlar. Uni o'zi haydamadim, mayli. Turning qilamizmi, do'stlar? Yuringlar turningga. Do'stlar, ertaga meni to'yini ko'rishni xohlasanglar, mani obuna bosib qo'yinglar. Ana agar mana shu inim хотя бы oltita yo yettita layk yig'sa, man Merda to'yini ko'rsataman sizlarga. Mer jalabchan to'ychasini nosdan bo'lgan. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Men BYD'dan telefon qilyapman. Chezib avtomobili siznikimi endi? Bo'ldi. Короче, sizga подарка. Ertaga qishloqqa haydab bormaysiz lekin. Nega? A bu shaharga qishloqqa o'g'irlab ketadi mashinangizni. Yo'q, men.